yaxshi keldinglarmi? Tuzukmisiz? Uyingizdagilar hammaga yaxshimi? Xudoga shukr. Yana avtobusga osilib keldinglarmi? Ha, Habibullo, hozir ketaman. Hop. Ke bolam, ke. Kuyov. Qalaysiz? Ahmad aka, Qizimsiz? salomatmisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Xudoga shukr. Qalaysiz? Rahmat. Yaxshisizmi? Ana biznes qalay bo'lyapti, tirikchilik? Bizda biznes nima qilsan aka? Sekin yuribmiz, rizqimizni terib, bu yoqda endi hozir ish qidiryapman, nasib qilsa yaxshi bir ish chiqib qolsa shu ishga joylashaman deb. Har doimgidek poyezd kutala. Ish qidirib. Endi bu yordam kerak, ayting, mana shuncha mashinamiz turibdi. Bu bittasini beraylik, ana kirab-qirab turardilar, tirikchilik. Qanday? Bersang bo'lardi. Avtobusda osilib yurgandan ko'ra qana shu taksini haydab kira qilib turardilar. Shart emas aka, rahmat. Xohlasa olamiz mashina ham. Soatku. Buni hamma ham taqolmaydi. Men bergan soatchi. 1941-yil olib bergan. Urush payti olib bergan soat. Bu soat eski bo'lsa ham juda ham qimmat. Hozir ham ololmasalar kerak buni. Har qaraganingizda sizga tushib turamanmi? Shunaqa aka, shunaqa. Bugun ani yangi biznesmen og'aylarim bor-ku. Ha. O'shalar bilan yig'in bor edi. Olib ketaymi deb otuvdim. Yo'q, olib bormagin. Nima qilasan o'zing obro'yingni to'kib? Keyin ularni ham ozgina xijolat qilib qo'yasan. Shunda kazolarning ichida bemalol o'tira olmaylar. Qo'y bolam, o'zing ketur. Keyin safar a? Ha, keyin safar. Yaxshi kiyib kelsangiz, olib boraman. Aha, nasib. Mayli, ona men ketdim. Bo'pti, Yaxshi mayli. o'tiringlar. Xo'p, yaxshi borib kel. Oling, iching choy.